hammaga salom sizlar bilan navbatdagi epizodda ko'rishib turganimizdan xursandmiz bugun sizlar bilan dori shakllari to'g'risida gaplashamiz ammo dori shakllari nimaligini aytishdan oldin qisqacha eslatib o'tmoqchiman ushbu video darsliklarimiz retsepturani o'rganishga bag'ishlangan video darsliklar shu sababdan bugun sizlar bilan uchinchi darsda ko'rishib turibmiz bundan oldingi darslarda retsepturaga kirish va retseptni strukturaviy tuzilishlari to'g'risida gaplashib o'tgan edik bu darslarimiz o'z o'zaro bir biri bilan uzviy bog'langan bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzumiz dori shakllarini umumiy abzorini ko'rib chiqamiz ya'ni qanaqa dori shakllari bor o'zi va ularni sxematik ya'ni kategoriyalar bilan tanishib chiqamiz lekin har bitta dori shakli to'g'risida esa yana bir bora alohida alohida videolar qilishga harakat qilamiz unda boshladik dori shakllari nima degan savolga javob berishdan oldin har doimgidek birinchi dars aytganimizdek ya'ni farmakologiya farmakon bu dori ya'ni zahar va o'sha dorini boshqa bir yana terminlari bor ya'ni dori preparatlari va dori vositalari dori preparatlari deganda biz shuni eslab o'tishimizga to'g'ri keladiki ya'ni sizlar bilan birinchi darslarda gaplashganimiz galin preparatlari mavzulari ya'ni ıı, tibbiyotni otasi gipokrat bo'lsa farmatsevtikada galin katta hissa qo'shib ketgan olimlar sifatida qaraladi va uni galin preparatlari degan iborasi hozirgi kunda ham o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q ya'ni bizlarda galin preparati sifatida qaynatma damlamalar ekstraktlar va tindirmalar qaraladi ho'p galin ə, ma'lum bir shakldagi dorilarni ya'ni asosan ichish uchun mo'ljallangan shakldagi dorilarni galin preparatlari deb atashgan keyinchalik esa yangi texnologiyalar rivojlanishi hisobiga galin preparatlarining yangi avlodlari paydo bo'ldi va ushbu dorilar nova galin preparatlari deya yuritila boshlandi dori shakllari o'zi nima galin preparatlarini o'zi nima ya'ni shakl va preparat hamda vosita ya'ni dori shakli dori preparati va dori vositasi degan terminlarni bir biridan farqiga borishimiz kerak ho'p birinchi so'zimiz yozilgan dori shakli ho'p dori shakli dori vositasi dori preparati va dori vositasi dori vositasi nima ma'lum ba bir kasallikni oldini olish davolash hamda unga tashxis qo'yish uchun ishlatiladigan kimyoviy tuzilishga ega bo'lgan yokida biologik faol bo'lgan birikmalar yokida moddalarning o'zaro birikishidan hosil bo bo'lgan modda hisoblanadi dori preparati esa xuddi shu moddani ya'ni o'sha dori vositasini ma'lum bir dozalangan yokida alohida alohida qilib ajratilgan va ichish uchun qulay holatga keltirilgan ya'ni faqatgina ichish emas iste'mol qilish uchun qulay holatga keltirilgan va shakl berilgan ya'ni dozaga bo'lingan hamda shakl berilgan ko'rinishi ho'p dori shakli esa o'sha dori preparati yoki dori vositasini organizmga qabul qilish uchun qulay holatga keltirilgan shakli hisoblanadi ho'p bizga dori shakllari o'zi nimaga kerak o'zi nima u dori shakllari dori shakllari agar sizga kerak bo'ladi qachonki birorta bir, bir preparatni qabul qilayotganingizda o'sha preparatni shu yo'l orqali qabul qilish imkoniyati yo'q bo'lganda masalan qizil ungach kuygan yokida ko'ngil oshqozon ichak traktida muammosi bo'lib ko'ngil aynib qayt qilayotgan bemorga birorta tabletkani ichirish juda yam mushkul ish hisoblanadi va uni samarasini olish ham juda yam qiyin o'shanaqa holatda bizga o'sha tabletkani ya'ni o'sha dori moddasini boshqa bir dori shakli kerak bo'ladi hozir men shu to'g'risida ya'ni boshqa bir shakli kerak bo'ladi masalan uni ineksion varianti venalarga yokida mushak orasiga jo'natish orqali o'sha samaraga ya'ni o'sha dori vositasini samarasiga erishishimiz mumkin ho'p agar uni venasiga tusholmasak yokida o'sha biz davolayotgan bemor yosh bola bo'lsa va uni venalariga tusha olmasak unday holatda biz tabletkasini ham bera olmadik hamda inleksion ko'rinishini ham bera olmadik va bizga yana bitta bir boshqa bir shakli kerak bo'ladi masalan svechalar shaklida ularni ishlatishimiz mumkin agar svechani ham ishlata olmasak malham shaklida ularni qo'llashimiz mumkin bular ıı, dori moddasini ta'sir qilishini osonlashtirib tezlashtirib beradigan vositalar ya'ni shakllar hisoblanadi endi qarang dorini shakli deyapmiz shakl so'zi bizga ma ma'lum ya'ni hammani har narsani o'zini shakli bor masalan bu markerni shakli dumaloq hisoblansa doskani shakli esa to'rtburchak shakl nimaligini bilamiz endi dorini shaklichi dorini ma'lum bitta shaklga ya'ni buni dumaloq holatga keltirish uchun plastmassa ishlatilgan yani doskani esa to'rtburchak shaklga keltirish uchun alohida ramkalar ishlatilyapti ho'p dorini ma'lum bir shaklga keltirish uchun ham alohida bir qo'shimcha moddalar ishlatiladi masalan aytaylik ko'chada bir uyum shakar e, moddasi turibdi va mana shu shakar moddasi hozir bizni dori vositamizga to'g'ri keladi agar uni siz qachonki qoplarga solib uyigizga tashishni boshlasangiz siz uni dozalayapsiz ya'ni dori preparatiga aylantiryapsiz va uni uyigizga e, olib kelib undan qiyom tayyorlasangiz yokida qanaqadir shakarli suvlar tayyorlasangiz ya'ni eritmalarga aylantirsangiz ya'ni ichishingiz uchun qulay bo'lgan holatga keltirsangiz bu e, dori shakliga misol bo'ladi ho'p hmm. dori shakli preparati va vositalarni bir biridan farqiga borib oldik va endi barcha dori shakllari uchun xos bo'lgan bitta muhim bir xususiyatni tushuntirib o'tishim kerak ya'ni bu dori moddasini tarkibi hisoblanadi dori moddasi ikki xil tarkibiy qismdan iborat birinchisi bu asosiy tarkibiy qism asosiy ta'sir qiluvchi modda ham deyishadi ikkinchisi esa qo'shimcha modda ho'p boya aytganimizdek agar siz shakarni uyingizga olib borsangiz uni ma'lum bir shaklga keltirishingiz uchun uni qaynatishingiz yoki unga qanaqadir suyuqlik ya'ni suv solishingiz kerak bo'ladi yokida uni issiqlik berib uni erishingiz va qiyom holatiga jeli holatiga keltirishingiz kerak hop bu uni shaklini o'zgartiryapti ya'ni doimgiy kukum bir holatidan boshqa bir holatga o'tkazishga kelyapti va bunda sizga turlicha qo'shimcha narsalar yordam beryapti masalan suv qo'shyapsiz yokida qanaqadir reaksiyani borishini tezlashtiruvchi moddalar qo'shyapsiz va mana shu moddalar ya'ni hozir bu yerda shakar bizni misolimizda asosiy dori moddasi sifatida shakar qaralyapti shakar bu asosiy dori moddasi sifatida qaralib turibdi qo'shimcha sifatida esa siz unga qanaqadir misol uchun shakarli suv tayyorlamoqchi edingiz suv qo'shdingiz oddiy suv qo'shdingiz ya'ni qo'shimcha modda berdingiz xuddi shunaqa tabletkalarni tayyorlash uchun ham boshqa bir dori shakllari yoki kapsulalarni tayyorlash uchun ham kapsulalarni tayyorlash uchun ham ma'lum bir qo'shimchalar masalan karamellar kraxmaldan yokida jelatinlardan foydalanadi bu ularga shakl beradi dori vositasi dori preparati va dori shakli nimaligini ajratib oldik endi mana shu dori shakllarini necha xil turi bor degan savolga yuzlanamiz dori shakllarining bor yo'g'i 3 xil turi bor ba'zi bir adabiyotlar ya'ni boshqa bir adabiyotlarda dori shaklini yana boshqa shakllarni ham aytiladi bu 3 xil shakllari qaysilar dorilarni qattiq dori shakllari yumshoq dori shakllari va suyuq dori shakllari ho'p boshqa adabiyot tirda beriladigan dori vositalari esa ingelyatsion dori shakllari va inyeksion dori shakllari kabi boshqa shakllarni ham berishadi aslida ingelyatsion hamda inyeksion dori shakllari ham e, mana shu uchta ya'ni suyuq qattiq yumshoq dori shakllarini bir turi sifatida qarash mumkin dori shakllarini uchta işte, turi bor birinchisi bular Katta dori shakllari ikkinchisi yumshoq dori shakllari uchinchisi suyuq dori shakllari suyuq dori shakllari hop qattiq dori yani shakllariga nimalar kiradi men tezda bularni yozib olaman bular dori qattiq dori shakllari ya'ni tabletka kukun habdorilar granulalar kapsulalar drajjalar karamellar, ya'ni torchalar ham deyishadi yoki kulchalar deyishadi yokida yangi dori shakllaridan bo'lgan plyonkalar masalan ko'z plyonkalari Xo'p, yumshoq dori shakllariga nimalar kiradi bularni ham tezda yozib olaman o oh, eng kattasi bulardan biri -bura, bu suyuq dori shakllari suyuq shakllariga kirishi mumkin suyuq dori shakllari eritmalar damlamalar qaynatmalar emulsiyalar suspenziyalar ekstraktlar tindirmalar aralashmalar xuqnalar va e, yana ba'zi bir boshqa dori shakllari ham kiradi bu dori shakllari agar butun bir dunyodagi barcha dori shakllari yig'ilsa ularni ichida eng ko'pini mana bu suyuq dori shakllari tashkil qiladi va ularni agar foizlarda hisoblasa oltmish besh foizni tashkil etadi barcha dori shakllarini oltmish besh foizini suyuq dori shakllari tashkil etadi shu sababdan ham bugun biz videolarimizni birinchi qismida ya'ni dori shakllarini birinchi qismida suyuq dori shakllari haqida ozroq gaplashib o'tamiz ya'ni ko'proq suyuq dori shakllari to'g'risida gaplashamiz keling mana shu suyuq dori shakllarini yana alohida bir klassifikatsiyaga bo'lib o'lsam suyuq dori shakllariga nimalar kirishi ma'lum bizga ki. eritmalar damlamalar qaynatmalar emolsiyalar suspeniya tindirma ekstraktlar shuni yana bir qaytadan agar yozib oladigan bo'lsak kategoriyalar qilib esimizdan chiqmaydi va oson eslab qolamiz okay. suyuq dorilar bo'lishi mumkin bu aytganimizdek eritma damlama qaynatmalar bo'lishi mumkin ho' p bulardan eng birinchisi bulardan eng birinchisi eritmalar eritmalar bularni o'zini yana alohida kategoriyalari bor hop eritmani uch xil turi ma'lum birinchi xil turi birinchi xil turi bu sirtga ishlatiladigan eritmalar sirtga ishlatiladigan eritmalar ikkinchi xil turi esa ichishga uchinchi xil turi bu ineksion turlari mavjud Xo'p, sirtga ishlatiladiganlariga nimalar kiradi bularga tomchilar tomchilar turli xil yuvish va chayish uchun ishlatiladigan spinsirovkalar va malhamlar malhamlar Xo'p. inneksiya ichish uchun ishlatiladigan dori preparatlaria qaysilar kiradi bularga ham tomchilab beriladigan tomchilar va qoshiqlarda o'lchab beriladigan eritmalar qoshiqlarda beriladigan eritmalar hop qoshiqlarda beriladigan eritmalar e, mana bu yerda e'tibor berish kerak e'tibor berish kerak bo'lgan joyi bor ya'ni sirtga ishlatiladigan tomchilab beriladigan eritmalar bilan ichishga ishlatiladigan tomchilab beriladigan eritmalar bir biridan farq qiladi ya'ni ularni hisoblashda va berish mahalida farqi bor nega bunaqa o'zi ichishga ineksiyon sirtga ishlatishga bu -bu -bu ajratilgan bular tayyorlangandan so'ng saqlash muddatiga qarab bir biridan farq qiladi ham o'lchash uchun turli xil o'lchamlardan foydalanadi masalan qoshiqlardan qoshiqlarda beriladigan eritmalar qoshiqlardan foydalanadi bizda uch xil qoshiq bor birinchisi bu choy qoshiq choy qoshiq bu 5 milli bo'ladi 5 milli keyingisi desert qoshiq desert qoshiq bu esa 10 milli bo'ladi buni yodlab olishni maslahat beraman keyingisi osh qoshiq osh qoshiq bu 15 milli bo'ladi chunki bizda masalalarni ishlatganimizda faqat qoshiqlarni turini berib ketadi millilitrni bermaydi va Ve siz uni umumiy erituvchining yoki eritmani miqdorini chiqar olmaysiz va uni foizini yokida grammini chiqara olishda qiynalib qolishingiz mumkin va bizda eneksion preparatlar e, bular o'z navbatida tomirga yokida ya'ni vena ichiga vina ichiga yokida mushak orasiga qilinadigan turlari bor vina ichiga yokida mushak orasiga qilinadigan kabi turlarga ajratiladi ho'p bu eritmalarni o'zini turlari edi bundan tashqari bizda eritmalar kategoriyasidan tashqari yana kategoriyalarimiz bor ya'ni bularni ikki hamda uch qilib qo'ying eritmalardan tashqari bizda yana bir kategoriya bor bular qaynatma va damlamalar damlamalar qaynatma va damlamalar ham qoshiqlarda beriladi Xo'p, bundan tashqari bizda yana emulsiya va suspenziyalar bor va bundan tashqari yana tindirma va ekstraktlar ham mavjud ekstraktlar ham va aralashmalar bor hop e'tibor bering suyuqdor qarang dori shakllari o'zi uchga bo'ldik qattiq yumshoq suyuq suyuq dorilarni o'zi su, eritmalar qaynatmalar damlamalar tindirmalar ekstraktlar aralashmalar va o'sha eritmalarni o'zi sirtga ichishga va inneksion va o'shalarni o'zi ya'ni sirtga ishlatiladigan o'zi tomchilab beriladigan suspenziyamah malham shaklida spensirovka nima spinsirovka bu ma'lum bitta organni katta bir bosimda yuvish ya'ni anatomik bo'shliqlarni katta bosimda yuvish bu spen ya'ni yuvish yoki chayish deyiladi ho'p bunda qaysi organlar yuviladi asosan sidik qopi sidik yo'llari ayollarda esa bachadon ham ya'ni qin va bachadon ham yuviladi ho'p ichish uchun beriladigan tomchilab beriladigan ineksiyalar tomchilab beriladigan eritmalar alohida hisob kitob qilinadi hamda qoshiqlarda beriladigan eritmalar alohida hisob kitob qilinadi millilitrda inneksion preparatlar esa venaga hamda mushak orasiga alohida alohida qilinadi ho'p qaynatma emulsiya tindirma va aralashmalar esa alohida kategoriya ya'ni eritmalarni <bald> kategoriyasi bir xilda mana bu yerda agar sizga qoshiqlar <tikaflar> beriladigan eritmalar desa qaynatma yoki tindirma ekstraktlar bilan <tikaflar> <tikaflar Psikumik> aralashtirib <apparentalamole> qo'ymang ya'ni mana bu kategoriyalarning farqiga borib oling nima nima ekanligini Xo'p, videoni navbatdagi qismida e, esa retsept haqida ozroq gaplashib olamiz ya'ni o'tgan darsdagi chala qolgan retsept haqida o'tgan darsda sizlar bilan biz retsept to'g'risida gaplashgan edik ya'ni retseptning tuzilishi va retsept yozishning umumiy qonun qoidalari to'g'risida gaplashgan edik bugun esa sizlar bilan retsepturada ya'ni retsept yozishda işte, kerak bo'ladigan lotin tilini ayrim qonun qoidalari bilan tanishib o'tamiz Xo'p, birinchi o'rinda biz sintaktik va morfologik farqlariga borib olishimiz kerak gaplar bizda ona tilida shunaqa narsalar bor ya'ni morfologik <laughs> morfologiya hamda sintaksis bo'limlari bor Xo'p, nima u degani morfologiya morfologiya degani bu so'z turkumlarini o'rganadigan fan hisoblanadi masalan mustaqil so'z turkumlari yordamchi so'z turkumlari sintaksis esa bu gaplarda so'zlarni o'rganadi ya'ni gaplarni o'rganadigan gap tarkibiy qismlarini gaplarning tarkibiy qismlarini o'rganadigan qism hisoblanadi Xo'p, morfologiyada biz o'rganadiganlarimizdan biri bu mustaqil so'z turkumlari ot sifat son olmosh ravish hamda fe'l bular mustaqil so'z turkumlari ya'ni biror birta ya'ni ona tilining yokida biror bir tilni morfologik qismi o'rganadigan yani, qism hisoblanadi a sintaktik qism esa sintaksis qismi esa ular gaplarni strukturalarini gaplar esa ikki xil tarkibiy qismdan ya'ni bosh bo'laklar hamda ikkinchi darajali bo'laklardan tashkil topgan bosh bo'lak nima bu agar siz hozirgi nazariyani tushunib o'lsangiz bu, bu nafaqat lotin tilini balki boshqa bir tillarni masalan xususan ingliz tilini o'rganishda ham işte, juda katta yordam beradi xo'p sintaksisda bosh bo'lakka nima kiradi bosh bo'lakka ega iki... va kesim kiradi ho'p bizda ega sifatida nima kelishi mumkin morfologik so'z birligidan ega sifatida ot kelishi mumkin ot ega bo'lib kelishi mumkin sifat son olmosh yoki ravish ega bo'lib kelishi mumkin ya'ni sifat son olmosh ravish ega o'rnida ko'p eng ko'p holatlarda ot ishlatiladi fe'l asosan kesim vazifasida keladi bizda bundan tashqari ikkinchi darajali bo'laklar bor bu ikkinchi darajali bo'lakni yana uchta turi bor birinchisi bu aniqlovchi aniqlovchi ikkinchisi to'ldiruvchi to'ldiruvchi uchinchisi esa hol hol qolgan so'zlar misol uchun qolgan so'z turkumlari yordamchi so'z turkumlari yokida masalan sifat qanday men kecha yani, bir qizni ko'rdim qanday qizni ya'ni aniqlovchi sifatida chiroyli qizni misol uchun kecha men chiroyli qizni ko'rdim desangiz bu yerda sifat aniqlovchisi bo'lib kirishi mumkin yokida men beshinchi sinfda o'qiyman nechanchi sinfda ya'ni to'ldiruvchi bu vazifasida yokida hol vazifasida ya'ni o'rin joy yoki payt holi vazifasida kelishi mumkin bo'lgan bular ikkinchi darajali gap bo'laklari ya'ni bosh bo'lak ikkinchi darajali bo'lak bosh bo'lak ega va kesim ega sifatida ko'proq ot kesim sifatida esa fe'l ifodalanishini esdan chiqarmang ya'ni ot bor degani bu ega bo'ldi degani emas yokida fe'l bor degani bu kesim bo'ldi degani emas ya'ni ko'pchilikda xato bo'ladi e, gapda otni ko'rsa bu uni egasi deydi ha, ega sifatida bir nechta so'z bo'lishi mumkin masalan ushbu so'zda mening yangi kitobim yirtildi bu yerda ega sifatida mening yangi kitobim ya'ni bitta ega sifatida ishlatilyapti bu yerda kitob so'zi otga tegishli işte. lekin bu yerda mening yangi degan so'zlar misol uchun yangi bu sifat tushunyapsizmi sifat hamda otlardan iborat bo'lgan bir nechta so'zlar birgalikda bitta ega vazifasida kelishi va faqatgina yer tildi so'zi fel so'z turkumi kesim vazifasida kelishi kelishi mumkin endi bu yerda bu ona tilini lotin tiliga qanaqa aloqasi bor deyishingiz mumkin bizda retseptorada ishlatiladigan narsalarimizdan biri bu retseptorada eng ko'p ishlatiladigani bu fe'l ya'ni buyruq berish orqali ya'ni retsei degan so'z bu fe'l so'z turkumiga kiradi degan edik o'tgan darslarda esingizda bo'lsa fe'l ishlatiladi mana eng ko'p ishlatiladiganlardan biri fe'l hamda son ishlatiladi fe'l fe'l va son va bundan tashqari ba'zan sifat ham ishlatilishi mumkin ya'ni quruq quyuq suyuq degan so'z turkumlaridan ya'ni sifat ham ishlatilishi mumkin ho'p bu so'z turkumlarini farqiga borib oldik fe'l ot sifat son ekan otlar va fe'llar o'zbek tilida va lotin tilida ham turlanish va tuslanish xususiyatlariga ega otlar ko'pincha turlanib fe'llar esa tuslanishadi ho'p otlar shaxs sonda ya'ni mening sening masalanuchun kitobim kitobing kitobimiz kitabim, kabi şəxs so'zlarda turlanishi mumkin shaxs sonlarda shaxsda a sonda esa bitta kitob ikkita kitob uchta kitob kitoblari kitoblarimiz kabi bo'lib tuslanishi mumkin e, turlanishi mumkin fellar esa e, men boryapman borasan boramiz kelamiz kabi kelasan keladilar kelasizlar kabi tuslanishi mumkin ya'ni bu shaxsda e, sonda esa kelasizlar qilamizlar kela, mana shunaqa e, ya'ni ko'plik formada ham e, fellar tuslanishi mumkin men ona tili o'qituvchisi emasman lekin ona tilini harakat qiling yaxshilab o'zlashtirishga Xo'p, bizda otlardan otlar yana bundan tashqari e, kelishik qo'shimchalarda tuslanishi mumkin xo'p, o'zbek tilida so'zlar kelishik qo'shimchalarda kelishiklarga tushgani kabi lotin tilida ham so'zlar kelishiklarga tushadi masalan lotin o'zbek tilida bor bo'lgan bosh kelishik qaratqich kelishigi hamda tushum kelishigi kabi so'z lotin tilida ham boshlar nominatis ya'ni birlik e, bosh kelishikda singularis bo'lsa birlikda nominatus singularis masalan hamda e, ko'plikda nominatus pluralis qaratqich kelishigida esa ginetus singularis yoki genetus pluralis ya'ni shaxsga ham ya'ni songa ham qo'yilyapti hamda birdan kelishikda tuslanyapti xuddi shunday fillar ham nominativs hamda singulari genetiida va bir vaqtda akkuzativda ham yoki ablativda ham tuslanishi mumkin ho'p bu narsalar nimaga kerak biz sizlar bilan retsept yozayotganimizda mana shunday tuslab yozishimiz kerak masalan biz retsepi ol so'zidan keyin ol so'zidan keyin eng ko'p holatlarda eng ko'p holatlarda dori shaklini yozamiz o'zi dori shakli qayerlarda yoziladi retseptda dori shakllari hmm, retsepi so'zidan keyin katta harf bilan masalan tabletka yokida solutsionis yokida ungementu kabi shakllarda yoziladi ya'ni bosh harflar bilan retsept so'zidan so'ng yoziladi va undan so'ng asosiy ta'sir boya shakar asosiy ta'sir qiluvchi modda dedikku asosiy ta'sir qiluvchi modda yoziladi asosiy modda modda yoziladi undan so'ng uning gram yoziladi misol uchun qancha gram bo'lsa gram yoziladi buni o'tgan darsda aytgan edik ho'p bundan tashqari agar siz bu yerda dori moddasini bu yerda yozmasangiz ya'ni to'g'ridan to'g'ri retsept so'zidan so'ng asosiy ta'sir qiluvchi moddani yozib ketsangiz so'zidan keyin asosiy ta'sir qiluvchi modda yozilib ketsa asosiy modda yozilsa modda yozilsa e dori shaklini maxsus masola uchun meksi fiat e ya'ni aralashtir hosil bo'lsin so'zlaridan keyin xullas yani, kalon miksi so'zlari bor bo'lgan joylarda eng ko'p ishlatiladi misol uchun miksi yoki fiat so'zlaridan keyin solyutsionu solutsionuz kabilarda ishlatiladi ya'ni yokida datalis dozis nomeridan keyin o'nta tabletkada ber misol uchun intalui nomerim o'n tabletis ya'ni u tabletkalarda ber yoki draj ber deb ishlatishimiz mumkin men yuqorida aytayotganim ya'ni singularis genetius kabilar esa ya'ni retsept so'zidan keyin mana bu asosiy ta'sir qiluvchi moddani albatta qaratqich kelishigiga qo'yib yozish kerak masalan ol nimani qanchadan olish kerakligini yozishingiz kerak masalan ol arslon quyruq ildizidan spirtli eritmasidan ol arslon quyruqning ildizining spirtli eritmasidan ol bo'lsa o'sha yerda arslon quyruqning ildizining spirtlining eritmasining deb ning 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 qo'yib nin ya'ni qaratqich kelishigga tushirib yozish kerak agar e, biz yozib beradigan moddalar ya'ni dori shakllarimiz tabletka draji va su bo'lsa ular qaratqich kelishiga emas tushum kelishiga qo'yilib ya'ni akkuzativda tuslanishadi bugun sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzularimiz shular edi e'tiboringiz uchun rahmat xayr sog' bo'ling